Rahmat. Aka, Instagramdan oluvdim nomeringlar. Aha. Nima xizmat, aka? Bunaqa колодец qilyapsizlarmi, aka? Tualetlarga? Ha. Hammomlarga, tualetlarga-da. Tualetga ham bo'ladi-da? Bo'ladi, aka. Aka, u betondan bo'ladimi? Nimadan bo'ladi u колодец? Ha, betondan, aka, temir aralashtirib qilinadi. Ha. Yaxshida mustahkamligi pishig'i, aka. Ha, чётко, aka. Aka, xullas, albastrdan ham qilib bera olasizlarmi? Ha, qilib beraveramiz, aka. Albastr, ko'kay, iloji bo'lsa, sal haligi nozikroq qilib bera olasizlar. Nimaga, aka, tinchlikmi? Qaynotani uyiga, tualetga. Tichkanda tushib ketish kerak-da, aka. Aka, hazillashyapsizmi? Yo'q, pulini beramiz, aka. Necha puldan o'zi? Aka, 150 ming joyidan olib ketishinglar o'zinglar. Biz olib borib berishimiz 200 mingdan, aka, o'rnatib berishimiz. Ha. Endi bizga, aka, sement o'rniga shu albastr bilan ko'kay, karton partonlar qo'shib, отход larni qilib bera olasiz, aka. Bo'ldi, aka. Tushganda tushib ketish kerak-da tualetga. Bo'ldi, aka, aloqaga chiqaveramiz. Qayerda, aka, manzilinglar? Xo'p, aka, Botir akani samovarini bilasizmi? Tepadagi svetofor. Qayerda u Botir aka samovar? Poyzoldan chiqqanda svetofor bor-ku. Ha. Bizniki mana u nima deydi, deng, Yorqo'tonda edi. Dastavka qilib bera olasizlarmi? Qayerda edi? Yorqo'ton. Aka, qana joylar u? Beshkapani bilasizmi?